Nasvetni ma'nosi bor, na gazimizni kadastrda umuman aytmasak ham bo'ladi. Nimaga qayqa qarayapti mutasaddilar? Nima uchun mana shu yerda yashayotgan aholiga kadastr masalasini hal qilib bermaydi? Shuncha yildan beri yashayapmiz. Biz ham shu O'zbekistonning xalqimiz, aholisimiz. Nimaga bizga hech kim e'tibor bermaydi? Svetli qishda portlaydi shitlar. Propiskang yo'q deb menga 1 yildan bana azob berdilar. Yonimda onasi yo'q deb. Axir men vaqlab yimanmi? Qayerga borishimiz kerak? O'zimni bormagan ombudsmangacha bordim men axir. Bormagan joyim qolmadi. Assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar va hurmatli mutasaddilar. Biz mana shu binoda Toshkent shahar Yangi hayot tumani Sputnik 6 mavzesida yashaymiz. Gazimiz yo'q, qishda umuman qiynalyapmiz. Mana o'tgan yilgi qishda sovug'i anchagina sovuq bo'ldi. Chaqaloqlar bo'ldi. Egizak tug'ilgan chaqaloqlarimiz bor. Na svetni ma'nosi bor, na gazimizni. Kadastrda umuman aytmasak ham bo'ladi. 4 yil, 5 yildan beri yashayapmiz. Nimaga qayqa qarayapti mutasaddilar? Nima uchun mana shu yerda yashayotgan aholiga kadastr masalasini hal qilib bermaydi? Gaz, svet, suvlarimiz ham gohida o'chib qoladi. Shuncha yildan beri yashayapmiz. Biz ham shu O'zbekistonning xalqimiz, aholisimiz. Nimaga bizga hech kim e'tibor bermaydi? Biz mana shu muammolarimizni hal qilib berishlaringizni sizlardan so'rardik. Mana bu yil yana qish kelyapti. Mana hozirdan sentyabr oyidan uje sovuq boshlandi. Tokimiz o'chib qolyapti, tashlavoryapti, shetlar ko'tarmaydi. Kabellarni umuman bir kuchi yo'q. Hamma qishda uyini isitish uchun tokka tarmashadi, plita qo'shamiz, hamma narsalarimiz tokda ishlaydi. Har bir xonadon plita qo'shgandan keyin, isituvchi moslamalardan foydalangandan keyin tokimiz albatta ko'tarmaydi, tashlavoradi. Davlatimiz ajratib bergan limitlar ham yetmay qolyapti bizga. Xullas, muammolarimiz juda ko'p. Birinchi o'rinda bizga kadastr qilib beringlar, keyin gazimizni o'tkazib beringlar, iltimos sizlardan. Bizda 3 yildan beri shu yerda yashayapmiz. Gaz muammosi, svet muammosi bo'lyapti. Svetli qishda portlaydi shitlar, svetsiz qolib ketamiz. Svetlarga ham 2 barobar firmani nomidan pul to'lab kelyapmiz. 50% ham kelishtirib berishmagan bizaga. Hammamizda gaz muammosi bor, svet muammosi bor, birinchi o'rinda kadastr muammosi bor. Kadastrimizga yordam berishingizni so'rardik. Kadastrimizni qilib bersanglar, qolgan narsalarimiz ham o'zi hal bo'lardi. Men Toshkent hokimini necha marta borganman. Toshkent hokimi meni ko'rsammayan. Ko'rsam, men meni aldab ko'chadan yuboradilar. Bizani boshlig'imiz bo'shab ketdi. Shundan keyin qolib ketdi bu joy deb 200 odamni shunchaqlatib avvoraga chiqib qilmoqdilar. Iltimos sizdan shu bizlarga kadastrni tayyorlab bering. Gaz yo'q bo'ldi, suv yo'q. Suvimiz yuqorilara chalinib 5 etaj. 5 etajdan shu birinchi etajlarga keladi, boshqasina chiqmaydi suv. Juda ham qisinayapmiz. Iltimosdan 200 odamga shu bir yaxshilik qiling, hurmatli prezidentimiz. Men shu aqtiqmiya rus tilini o'rgatish uchun kelib o'tiribman shu yerga. Men 40 yilki o'qituvchiman. Propiskang yo'q deb menga 1 yildan bana azob berdilar. Yonimda onasi yo'q deb. Axir men vahobiymanmi? Ya O'zbekistonni dushmanimanmi? Hammani ishini bitirdilar, lekin meni ishimni bitirmadilar. Hozirga challa ayli bola haqiqiy ishni maktabda, ikkinchi sinf maktabda o'qib turibdi. Lekin dan ro'yxata olinmadi shu maktabda. Boshqa yerlarda yuribdi 292-chi maktabda. Shunday ham bo'lami? Vazirlikdan buyruq kerakmish. Sarson sargardon bo'lib yuribmiz bizlar. Propiskani propiska deb shunchaqa azob berdilar. Yana ko'ring, nega borishimiz kerak? Qayerga borishimiz kerak? O'zimni bormagan ombudsmangacha bordim men axir. Bormagan joyim qolmadi. Gapinga quloq solmaydilar. Endi sot bo'ldi deydi, sotlar ham qatnashdim men. Lekin bizga xalqqa yordam berishi hech kim yo'q. Kimga murojaat qilamiz? Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Shuna shu 200 ta xo'jalik 3-4 yildan beri kadastr bo'lmaganligi uchun svetdan, gazdan qiynalib kelyapti. Sud qarori chiqqan, kadastr qilib berishga, lekin hali kadastrimiz qilib berilgani yo'q. Shu yosh bolalar bilan hozir qiynalyapti. Sizdan iltimos qilamiz, shu kadastrimizni chiqarib berishga shu topshiriq berib yordam qilishingizni iltimos qilamiz. Davlat tomonidan o'rnatilgan limitlarimiz 200 kilovatt hozirgi kunda bizga yetmaydi. Hozirgi kunda yetmayapti. Ertangi kunda qishda sovuq tushganda yetmasligi bu aniq. Yosh bolalarimiz bor,
chaqaloqlarimiz bor, ularni uyida isitish ham eminam svetdan, tokdan 200 kilovatimiz yetmaydi. Qishda 1500, 1700 kilovatgacha oshib boryapti. Bu cho'ntakka ham, qiymatga ham, summaga qattiq ta'sir qiladi. Shunga bizaga gaz masalasi, kadastr masalasiga amaliy yordam ko'rib yechib berishingizni so'rardik. Hurmatli prezidentimiz, ashu mana xalqimiz sizga murojaat qilyapti, mana shunaqa qadam murojaat qilib, sizdan iltimos qilib qolaman. Mana shu ikkita 5 etajli binoni kadastr hali bugungacha berilmagan, mana 3-4 yildan beri. Shuni kadastr masalasi amaliy yordam berishingizni iltimos qilib qolardik. Здравствуйте, уважаемый президент. Мы два дома, в котором живут более 200 человек. Обращаемся к вам, потому что кроме вас нам явно никто не хочет помочь и не может. В течение 4 и более лет нарушаются наши права не только как граждан, но и как людей. Мы не можем пользоваться газом, потому что нам не провели газ. У нас нет документов, которые подтверждают, что мы приобрели квартиры в личное пользование, да, что это наша собственность. В течение с апреля месяца Хакимиат Янгихайотского района, Хаким Янгихайотского района обещает нам, что уже в июле мы получим, в июне вы получите документы, все будет хорошо. А потом выясняется, что застройщик и представители Хакимиата судятся за то, что не было отчуждения земли. Мы не знаем, кому верить, мы не знаем, кто поможет нам, поэтому мы обращаемся лично к вам, уважаемый Шавкат Мироманович.